Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda NATO juda ahmoqona xatoga yo'l qo'ydi. Tramp. Naqd pul 1 apreldan O'zbekistonda to'liq bekor qilinadi. Eron oliy rahbari AQSh taklifini keskin rad etdi. Zelenskiy Netanyaxga taklif bilan chiqdi. Sizni bel va bo'yin og'riqlari bezovta qiladimi? Unda sizga ajoyib glison ilgagi bo'yin umurtqasini cho'zish uchun ideal moslamani taklif etamiz. Glison ilgagi bo'yin umurtqasini muloyim cho'zish uchun mo'ljallangan. Bo'yin va orqa sohadagi og'riqlarni yengillashtiradi. Skalozni davolashga va bo'yindagi grijani yo'qotishga yordam beradi. Mushaklarning zoriqishini kamaytiradi va bosh miya qon aylanishini yaxshilaydi. Stress va asabiylikni kamaytiradi. Uy sharoitida foydalanish uchun ideal. Salomatligingizga e'tibor bering. Hoziroq buyurtma bering. To'lovni mahsulot qolingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Agar Yevropa va Qo'shma Shtatlar Rossiyaga to'g'ridan-to'g'ri hujum qilishga javob etsa, ularga qarshi yadroviy qurol ishlatishni buyurishdan tortilmasligini aytdi. Eron oliy rahbari AQSh taklifini keskin rad etdi. Reuters agentligi tarqatgan ma'lumotga ko'ra, Mushtaxomay AQSh tomonidan mojaroni yumshat va tinchlikka erishishga qaratilgan takliflarni qabul qilmadi. Man ta'kidlashicha, Eronga ushbu taklif ikki vositachi davlat orqali yetkazilgan. Ismi ochiqlanmagan eronlik rasmiy manning bildirishicha, ushbu tashabbus AQSh bilan keskinlikni pasaytirish va muzokaralarni boshlash imkoniyatini o'z ichiga olgan. Agentlik ma'lumotiga ko'ra, tashqi siyosatga bag'ishlangan dastlabki uchrashuvlardan birida Mushtaxo Homiyning AQSh va Isroilga nisbatan pozitsiyasi juda qat'iy va jiddiy ekani alohida qayd etilgan. Shu bilan birga mazkur uchrashuvda Homoniy shaxsan ishtirok etmagani haqida aniq ma'lumot berilmagan. Reuters qayd etishicha, vositachilar orqali yuborilgan taklif Eron va AQSh o'rtasidagi ziddiyatni yumshat hamda ehtimoliy kelishuv variantlarini muhokama qilishga qaratilgan edi. NATO juda ahmoqona xatoga yo'l qo'ydi. Tramp AQSh prezidenti Donald Trump NATO davlatlarining Eronga qarshi operatsiyasida ishtirok etmasligini keskin tanqid qildi. Menimcha, NATO juda ahmoqona xatoga yo'l qo'ymoqda. Bizga ular kerak emas. Ammo ular bizni qo'llab-quvvatlashi kerak edi, dedi Tramp jurnalistlar bilan muloqotda. Tramp AQShning yillari davomida ittifoqchilar xavfsizligi uchun trillionlab dollar sarflaganini ta'kidlab, ularning Washingtonga yetarlicha yordam bermayotganidan noroziligini bildirdi. Biz boshqalarga yordam beramiz, ammo ular bizga yordam bermaydi, dedi u. Tramp ayrim Yevropa yetakchilarini ham tanqid qildi. U Fransiya prezidenti Emmanuel Macron tez orada lavozimini tark etishi mumkinligini aytdi. Shuningdek, u Buyuk Britaniya bosh vaziri Keir Starmerning pozitsiyasidan ham norozi ekanligini yashirib o'tirmadi. Shu bilan birga Tramp Qatar Birlashgan Arab Amirliklari Saudiya Arabistoni va Bahrayni qo'llab-quvvatlovi uchun maqtadi. Prezidentning aytishicha, AQSh hozircha Erondan chiqishga tayyor emas. Ammo yaqin vaqtda bu amalga oshirilishi mumkin. Naqd pul 1 apreldan O'zbekistonda to'liq bekor qilinadi. Rasmiy manbalar ma'lumotiga ko'ra, 2026 yil 1 apreldan e'tiboran O'zbekistonda naqd pulga qat'iy cheklov joriy etiladi. Endi yoqilg'i quyish shoxobchalarida benzin, dizel, propan, metan va elektr vositalarini zaryadlash hamda elektr energiyasi, gaz va suv uchun to'lovlar naqd orqali amalga oshirilmaydi. To'lovlar faqat karta yoki elektron to'lov vositalari orqali qabul qilinadi. Shuningdek, 25 million so'mdan ortiq xaridlar ham faqat bank o'tkazmalari orqali amalga oshiriladi. Avtomobillar, uy-joylar va boshqa qimmatbaho tovarlarni xarid qilish uchun ham karta yoki elektron usuldan foydalanish majburiy bo'ladi. Bu yangi tartib aholi va tadbirkorlar uchun ham qulaylik yaratadi, ham iqtisodiy jarayonlarning shaffofligi va xavfsizligini ta'minlaydi. Zelenskiy Netanyaxga taklif bilan chiqdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu bilan muzokaralarga tayyor ekanini bildirdi. Uning aytishicha, Isroil tomoni allaqachon muloqot o'tkazish tashabbusi bilan chiqqan. Unda menga kerakli narsa bor, menda esa unga kerakli narsa bor. Shuning uchun men bu muloqotga tayyorman, dedi Zelenskiy Zid Jerusalem Postga bergan intervyusida. Ukraina prezidentining asosiy koziri Ironiy davlatlarga qarshi kurash bo'yicha to'plangan tajriba. Gap shahid dronlari haqida bormoqda. Ukraina ularga Rossiya bilan urush davomida duch kelgan. Hozir esa bu dronlar Yaqin Sharqda qo'llanilmoqda.
AQSh va Isroilning Eronga qarshi urushida Ukraina tajribasiga xalqaro talab keskin oshgan. Kiyev allaqachon fors fazi davlatlariga harbiy mutaxassislarni yuborib, dronlarga qarshi himoya, radioelektron kurash va uskunalar yetkazib berish masalalari bo'yicha maslahatlar bermoqda. Zelenskiyning so'zlariga ko'ra, Ukrainaga ondan ortiq surov kelib tushgan. Shu bilan birga Kiyev o'z tajribasini bepul taqdim etmoqchi emas. Zelenskiy AQSh bilan 35-50 milliard dollarlik kelishuv imzolashni istashini aytdi. Biroq AQSh prezidenti Donald Trump 13 mart kuni bu taklifni rad etib, Amerika Eron dronlariga qarshi Kiyev yordamisiz ham kurasha olishini bildirgan. Zelenskiy esa buni ritorika deb baholadi. Bu hamkorlik taklifi Eron bilan munosabatlarni yanada yomonlashtirgan. Eron deputati Ibrahim Aziz ogohlantirishicha, agar Ukraina Isroilga dronlar sohasida yordam bersa, u amalda urushga kirgan hisoblanadi va o'z hududini Eron uchun qonuniy nishonga aylantiradi. Men Kubani egallab olishni xohlayman. Tramp AQSh prezidenti Donald Trump Kuba hukumatiga nisbatan bosimni kuchaytirmoqda va mamlakatdagi amaldagi rahbariyatni almashtirish masalasini ko'rib chiqmoqda. Bu haqida Zork Times nashri manbalariga tayanib xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, Washington Kuba prezidenti Miguel Diaz-Canelni hokimiyatdan chetlatish imkoniyatlarini muhokama qilmoqda. Shu bilan birga AQSh Kubaning siyosiy tizimini to'liq o'zgartirish niyatida emasligi qayd etilgan. Tramp jurnalistlar bilan muloqot chog'ida Kubaga nisbatan rejalari haqida keskin bayonotlar bergan. Men Kubani egallab olishni xohlayman. Uni ozod qilish yoki nazoratga olish, nima qilishni istasam, shuni qilaman, dedi Tramp. Nashr ma'lumotiga ko'ra, AQSh tomonidan joriy etilgan bosim choralari ortida oroldagi vaziyat og'irlashib, elektr ta'minotida uzilishlar kuzatilgan. Ayni paytda Washington va Gavana o'rtasida muzokaralar olib borilmoqda. Koba tomon mojaroni diplomatik yo'l bilan hal qilishga umid qilmoqda. Biroq hozircha aniq natijalar kuzatilmagan. Tramp esa hozirgi paytda ustuvor e'tiborini Yaqin Sharqdagi vaziyatga qaratayotganini, Eron bilan bog'liq harbiy operatsiya yakunlangandan so'ng AQSh siyosatida Kuba masalasiga alohida e'tibor qaratilishi mumkinligini bildirgan. Shuningdek, AQSh prezidenti Kubada yaqin vaqtlarda hokimiyat almashish ehtimoli haqida ham bayonot bergan. Isroil Larijoni o'ldirilganini e'lon qildi. Eron bu xabarni tasdiqlamadi. Isroil mudofaa vaziri Israil Katz Tehronga hujum chog'ida Eron Milliy xavfsizlik oliy kengashi kotibi Ali Larijoniy o'ldirilganini ma'lum qildi. Uning aytishicha, mazkur hujumda basij kuchlari rahbaridan biri ham halok bo'lgan. Biroq Eron tomon bu ma'lumotni bilvosita rad etmoqda. Larijoniy idorasi tomonidan uning nomidan maktub e'lon qilinib, u tirik ekanligiga ishora qilingan. Hozircha mazkur holat yuzasidan mustaqil manbalar orqali tasdiqlangan aniq ma'lumotlar mavjud emas. Tramp Eronning AQSh urushda g'alaba qozongani uchun Hormuz bo'g'ozini to'sib qo'yishini adolatsizlik deb atadi. Bu ularning tomonidan ham adolatsiz. Biz allaqachon g'alaba qozonganmiz. Ularning qilayotgan ishlarini davom ettirishga haqqi yo'q. The Washington Post ma'lumotlariga ko'ra, AQSh razvedka baholiflari shundan dalolat beradiki, Eron rejimi saqlanib qolish ehtimoli yuqori. Hatto urushdan keyin yanada kuchaygan va qat'iylashgan holda chiqishi mumkin. Chunki Tehron o'zini Trampga qarshi turib obon qoldik deb hisoblashi mumkin. Shuningdek, razvedka manbalariga ko'ra, rejim ichki nazoratni saqlab qolgan kuch tuzilmalari, ayniqsa Eron kuch ishlatar tizimi hokimiyatni yanada mustahkamlamoqda. Hozircha rejim qulash xavfi yo'q. AQSh razvedkasiga ko'ra, bu urush rejimni agdarish o'rniga aksincha uni yanada mustahkamlab qo'yishi mumkin. Eron Hormuz bo'g'ozini ochishning dastlabki shartlarini ma'lum qildi. Ular quyidagilardan iborat. Eronga qarshi sanksiyalarning kafolatli tarzda bekor qilinishi, forsor fazdagi AQSh harbiy bazalarining olib chiqib ketilishi, Eronning muzlatilgan aktivlarining qaytarilishi, neft savdosini dollar orqali emas, boshqa valyutalar orqali amalga oshirish, AQSh, Isroil va Eron o'rtasidagi yo'lning keskinlashuvi ortidan. Tehron amalda Hormuz bo'g'ozini yopib qo'ydi. Bu bo'g'oz forsor fazi davlatlaridan neft va neft mahsulotlari sultirilgan tabiiy gaz tashishda asosiy yo'l hisoblanadi. Jahon neft ta'minotining taxminan 20 shu yo'l orqali amalga oshiriladi.